Assalomu alaykum. Dangalga sotamiz. Kattaqo'rg'on shaharidan sizlarga ajoyib bo'lgan bitta uchastka topib qo'yganmiz. Qani, uchastkani обзор qilamiz. Uchastkamiz, ko'rishinglar mumkin, 2 metr balandlikda betonlar tashlangan. Mana bu darvoza xonasi. Ozroq o'tlar o'sgan, e'tibor bermaymiz. Ushbu uchastkamiz 5 sotixda joylashgan bo'lib, mana shu darvozani oldidan va mana shu yerda шифер turibdi, mana shu шифер gacha. Eng qulaylik taraflaridan bittasi, mana bu yerda ariq bor. Suv oqadi. O'sha suvni, ariqni yo'naltirib qo'yib, ekin tekin qilsanglar bo'ladi. Ushbu uchastkamizda bitta, ikkita, uchta, to'rtta xonaga betonlari hammasi tashlangan. Uchastka olaman deb yurgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimizga tezda ushbu videoni tarqatamiz. Ushbu uchastkamizning narxi kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga tezda aloqaga chiqamiz va narxlarni bilib olamiz. Bizning kanal nomidan chiqsanglar, har doimgidek chegirmalari bor. Ushbu uchastkamizni manziliga keladigan bo'lsak, manzili Shahzoda restorani orqa tomonidagi ko'cha. Yanada aniqroq ma'lumot kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga tezda aloqaga chiqamiz. Layk bosing, подписаться bosing va bizni kuzatishda davom eting.